Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib borayotgan aziz vatandoshlar, akalar, ukalar, opa singillar. Mana bugun xonadonimizda o'zimizni qo'ylarimizni bir suyakka qilaylik deb video chiqardik. Do'stlar, mana yosh qo'ylar, bitta mana shu bug'oz, yana ichida bittasi bug'oz, qolgan 5 tasi tug'gan. Mana bu kattachasi qo'chqorcha, qolgan qo'zichoqlar hammasi urg'och. Qo'ylar badani ham yaxshi, ham yosh. Oladigan insonlar bo'lsa, sotamiz do'stlar. Xonadonimizda ishonchli qo'ylar mana. Ana qo'zichoq. Urg'och mana shu. Mana yoshgina sog'lig'i. Birinchi tug'ishiga. Endi mana tug'ganlar orasida eng kattasi mana shu choriga ishak, demak choriga chiqdi adashmasam. 6 ta tush bo'lyapti. Hali bo'lgani ham yo'q avval. Mana do'stlar. Oladigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, realni olaman degan bo'lsa, kilorasir. Qo'zichoqlar hali yosh. Mana o'zi haftadan oshib qolgan qo'zichoqlar mana. Bugan, bo'lmagan mana. Oladigan sonlar bo'lsa bemalol urush qilamiz. Mana sog'lom qo'ylar. Hammasi, demak, o'zimiz uyimizda. Mana yetgan yemishlari drabelkadan chiqqan, demak, somon, bida hamda mana shu yantoqlar chiqqan, shularni yeyapti. Badani zo'r. Qo'zichoqlar mana ichlari o'tib, demak, yeyapti mana. Sog'liklari ham badani ajoyib. Demek semiz desek adashmaymiz. Do'stlar. Adashmasa mana shu qora bilan mana shu bu birinchi tug'ishiga mana shu ham. Bug'oz, tug' bug'oz, xudo xolos tug'ib qoladi. E mana bu bug'oz deyapmiz. Endi bilmadim. Mana shu yettalasi ham agarda oladigan sonlar bo'lsa bitta shunisi qari. O'zi tish qaytarib, o'z tishlari o'zi qolmayapti desak ham bo'ladi. Mana bular yosh. Oladiganlar bo'ladigan bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Jinlarini mana yuniga keladigan bo'lsak olmadik. Agar sotamiz, toqqa chiqsa shamollamasin degan maqsadda. Do'stlar, may oyi olinadi shu sababli. Biz salqin keldik mana mart oylari. Aprel oyi mana. Aprel oyi salqin bo'lyapti. Do'stlar, agar oladigan so'lar bo'lsa realni ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. 90lik 505 29 30 raqami. Xolis Telegram, WhatsApplar bor. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Sog'lom qo'ylar. Olsalaringiz bo'ldi. Kilorasi. Oladigan insonlar faqat telefon qilsin. Mana. Ikkitasi qoshqacha, bu qora, mana bu tomondagisi ham. Demak, belgisi yo'q qoralardan. Qulnoqlariga, demak, inchishmagan hali qo'zlarimizni toqqa bermaymiz shu sababli. Mana bu quyimizda ham eni bitta bor ekan. Ha shu, demak. Hammaga omad, charchamaysizlar, qo'llaringizga like, kommentariy qilib qo'llab tursangiz. Kanalda birinchi videoni tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, albatta qizil tugmacha va qo'ng'iroqchani bossangiz, birinchi biz chiqarayotgan videolar sizlarga boraveradi. Hammaga omad, charchamaysizlar, kelayotgan, xudo xolasa, hayit bayramlar hammaga muborak bo'lsin. Ro'za Ramazon oylarida charchamasdan, mana xudo xolasa, 2 kun endi kun hisobiga qoldi. 2 kun, 3 kun, do'stlar. Hammani kasb-koriga baraka, musofirdagi akalarimiz sanjoni sog'lik salomatlik tilaymiz. Alloh kayfiyat, yaxshi ishlaysizlar. Topgan pullaringizga baraka bo'lsin. 2 yil, 1 yil emas, do'stlar. Yaxshi niyat qilganlarimizni xudo xolasa 6 oy, 5 oyda topib qaytishni Alloh nasib qilsin. Hammaga omad, charchamaysizlar, sog'lom qo'ylar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilamiz. Charchamaysizlar.